Assalomu alaykum. Hozirgi kunda juda ommabop bo'lib ketgan CapCut dasturida sun'iy intellekt yordamida rasm yaratishda haqida video qilishda yordam bering, video qilib bering shu mavzuda deb Telegramdan yozishgandi. Shu bo'yicha qisqaroq video qilishga harakat qilaman. CapCut mana kompyuter dasturini ochib olamiz. Ochganimizdan keyin mana изображение, искусственный интеллект изображениeni bosamiz. Bosganimizdan keyin bizga mana oynasi ochiladi. Oynasi ochilgandan keyin buni qo'lda o'zimiz yozishimiz mumkin. Masalan, qanaqa xo'p, nima qilamiz? Создай мне изображение статуи железного человека deymiz. Keyin bu yerda mana tanlasak bo'ladi sun'iy intellektlarni. Bu yerda mana oxirgisi image 4 turibdi. Buni o'zgartirmaymiz. Razmerini rasmni razmerini mana bu yerdan tanlasak bo'ladi. Agar YouTube'da shorts video qiladigan bo'lsak 9 ga 16, kengaytirilgan bo'lsa 16 ga 9. Shorts uchun qilamiz. Sozda tugmasini bosamiz. Sozda tugmasini bosganimizdan keyin bu yerda bizda mana jarayon ketadi. 25, 26. Ozgina kutib turamiz. Faqat e'tibor qilishlaringizni so'rardim. Generatsiya qilib berdi. Ya'ni bu juda statuya bo'lmadi. Mana bu yerda generatsiya qilganidan keyin har doim AI degan maqas turadi. Buni hech qanaqasiga olib tashlab bo'lmaydi. Faqat rasmni sketch qila olamiz. Sketch qila olganimizdan keyin sketch qila olganimizda ham mana hattoki mana bu yerda mana ko'rishlaringiz mumkin. Kichkina turadi. Endi buni o'zimizda oddiy Photoshop'larda to'g'rilab olsak bo'ladi. Shunaqa qilsak bo'ladi. Mana bizga rasm generatsiya qilib berdi. Biz hozir buni ozgina o'zgartirish kiritamiz. Biz statuya mana qilib berdi, lekin o'zini shaklida. Из камня degan mana. Из камня degan qo'shimchani kiritamiz. Aniqroq bo'lishi uchun men ko'ramiz, qani natijamiz qanaqa o'zgaradi. Qolgan parametrlarni o'zgartirmaymiz. Yana ozgina kutib turamiz. Mana ko'rib chiqsak, mana detallarini e'tibor qilsak, juda ham sifatli nima qilgan. Sifatli qilib bergan. Mana bizga tayyor qildi. Endi bu hozir 9 ga 16 qilganimizni esidan chiqarib yubordi shekilli. Mana. Yana qo'shimcha kiritamiz. Чтобы статуя deymiz. Видно полностью deymiz. Yana qayta razmer tanlab qo'yamiz, balkim har bir tanlash kerak bo'lsa. Yana generate bosamiz. Menimcha toshdan yasalganga juda yomon emas. Buni o'zini mana to'liq qiladigan bo'lsak 9 ga 16 qilib to'liq shaklda mana shuni o'zi ham yaxshi chiqdi mana. Mana originalga o'tkazib olaylik. Katta bo'lib ketdi, shu uchun hozir. Mana 9 ga 16 shaklda mana biza so'ragan haykal. Nima deysiz? Yaxshi chizib berdi menimcha. Bu shaklda ham juda
zo'r. Bu xuddi mana shu rasmlarni o'zini internetdan topolmaysiz. Bu chunki onlayn generatsiya bo'ladigan narsa. Mana bu shaklda menimcha juda ham zo'r chiqarib berdi. Endi keyingi darslarimizda, videolarimizda darsda bo'lmaydi. Kuzatib borsalaringiz YouTube'ga mana shu sun'iy intellekt yordamida videoni jonlantirish, Reels'ga joylash, YouTube продвиженияsi haqida videolarni olishni mo'ljallab turibman. Faqat podpisatsiya bo'lib, like bosib, unutib yubormasdan kuzatib borishlaringizni so'raymiz. Endi bu yoqga jiddiy temalarni o'tamiz. Hammaga rahmat.